Vaalaykum. Cho'chib ketdingizmi deyman, a? Keldingizmi? Yo'q. Keldim, nima telefon? Yo'q. Nima telefonga chaqirdingiz? 16 Pro Maxmi? Да. Tirnoq namuncha uzun? Tillarimga o'xshaydi. Ha, tilingiz ham uzunmi? Kodi yo'q ekan, a? Сброс lar qilib tayyor qilib qo'ygan ekansiz, a? Kodsizmi? Mashina ham o'zingiznikimi? Mashina ham o'zimniki. Ha, kuchayibsiz-da, nima? Opangiz kuchayib ketdi. Ha, pul ko'p sizlarda ham bor, jim yurganlar bilan. 92 korobkasi bormi? Да, korobkasi bor ichkarida mashinada. Ichkaridami? Necha pul so'raysiz bunga? 1000. $1000 mi? Ha. Ani qo'lingizdagini ham qo'shib berasizmi? Yo'q, buni sotmayman. 1000ga olib qoling shuni. Ya 1000ga qimmat u, 1000 qayerdan unaqa narx olyapsiz? 1000 qilsangiz, o'zi yaxshi tutilgan ko'ryapsiz. 1000 qilmayman, 1000 berishim mumkin. 1000 ko'tarmaydi lekin. Yo'q, bo'pti, 1000ga oling. Ya 1000ga ko'tarmaydi. A, Ya necha telefoningiz lekin ko'taradi? чётко ekan, holati zo'r ekan. Да, нормально. Lekin ani O'zimga o'xshab qo'lingizdagi qiynalib ketibdi. O'zingizga zo'r qarab qo'lingizdagini xorlab qo'yibsiz Eski lekin. yigitim bu mani. Ha, eski yigitga bo'laveradi, ha? Да, eski. Yangisini yigitim chiroyli qilib olib bo'ladi. yurish kerak. Bo'p, necha pul mana реальный gaplashing, dangal 800 bo'ladimi? Yo'q, 800 judayam kam. 800 nima, чётко narx bo'lgan. O'zi yaxshi tutilgandingiz-ku o'zi. Yo'q, ёмкость i 92 da. Uni ham Yo'q. amal Ozgina ko'taring, bo'pti. Qancha, 850 bo'ladimi? 850 ga rozi bo'lasizmi? 850 bo'ladi, mayli. 850 rozimisiz? 850 ga beraman, да. Berasiz? Да. Telefonni. Telefonni domma mana bunday, mana xayolingizda. Bo'ldi, rozimisiz? Да, roziman. Tekshirib olaman, mana pulingizni sanab beraman, korobkasini olib berasiz. Olib beraman. Bo'ldi.